Homiladorlikning ilk belgilari qaysilar? Homiladorlikning ilk belgilariga hayz kelishini kech qolishi, o'sha o'zini ma'lum keladigan kunlarida, sanalarida kelmay qolishi, bundan tashqari ko'ngil aynash, hidlarga sezuvchan bo'lib qoladi va bundan tashqari mana shu erta belgilariga ko'krak sut bezlarini sezuvchanligini oshishi. Homiladorlikning nechinchi haftasida o'zi yiqilish kerak? Homiladorlikni mana shu birinchi yarmida albatta 5-6 haftalardan o'zi yiqilishga ruxsat etiladi. Lekin misol uchun ba'zi bir paytlarda homiladorlikni vaqtli homiladorlik bormi yo'qmi, shu paytlarda biza 4-5 haftada ham ko'rishga ruxsat beramiz. Homiladorlikda ko'ngil aynishi qachongacha davom etadi? Erta, ya'ni homiladorlikning birinchi yarmida mana shu ilk toksikozlar 4 haftadan 12 haftagacha davom etadi. Homiladorlikda qanday vitaminlar kerak? Homiladorlik davrida vitaminlar mana shu butun o'zini tarkibiga omega preparatlarini, vitamin D va mana shu vitamin B guruhi va bundan tashqari yod preparatlari, folat, foliyaviy kislotalar bor o'zini tarkibida barcha polivitamin deymiz, hamma narsani o'zini sostavida saqlagan polivitaminlar, masalan, Elevit pronatallar, mana umumiy Elevit pronatal preparatlarimiz bor. Undan tashqari homiladorlikning birinchi yarmida beriladigan Elevit pronatal va ikkinchi yarmida va uchinchi yarmida beriladigan Elevit pronatallardan foydalanamiz. Homila necha haftadan qimirlashni boshlaydi? Homila 16-18 haftadan boshlab qimirlashni boshlaydi. Homiladorlikka doir qanaqa savolinglar bo'lsa, izohlarda yozib qoldiringlar.